Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi mashg'ulotimizda Windows Server 2008 operatsion tizimida Active Directory Certificate Services, ya'ni sertifikat avtoriteti xizmati bilan ishlaymiz. Mashg'ulotimiz rejasini ekraningizda ko'rib turibsiz. Avvalo sertifikatni o'zi nimaligini hamda Certificate Authority, qisqartirib aytganda CA xizmati bilan tanishib chiqamiz. Keyin CA'larni turlari bilan CRL va Online Responder xizmatini ko'rib chiqamiz. Darsimiz so'ngida amaliy mashg'ulotga o'tib, Windows Server 2008 operatsion tizimida Active Directory Certificate Services xizmatini ko'ramiz. Unda qanday turdagi sertifikatlar mavjud, qanday qilib sertifikat olish mumkinligi va shunga o'xshash boshqa narsalar bilan amaliyot o'tkazamiz. Sertifikat bu foydalanuvchi yoki kompyuterni raqamli identifikatsiya qilish usulini beruvchi fayl. Ya'ni sertifikatlar foydalanuvchi yoki kompyuterni identifikatsiya qilish uchun ishlatiladi. Masalan, ba'zi veb-saytlar SSL protokolida HTTPS orqali ishlaydi. Shunday veb-saytga birinchi marta kirgan vaqtda u saytni sertifikatga yuklab olinadi. Demak, sertifikat o'sha saytning haqiqiyligini kafolatlovchi fayl hisoblanadi. Sertifikatlar Certificate Authority serveridan ishlab chiqariladi. Sertifikatning ichida uni egasi, ya'ni foydalanuvchi yoki kompyuter haqida ma'lumot va uni ishlab chiqargan CA server haqida ma'lumotlar bo'ladi. Sertifikatlarning yaroqlilik muddati mavjud. Misol uchun sertifikat 2 yil yoki boshqacha muddatgacha amal qilishi mumkin. Hamda sertifikatlar uni yaroqlilik muddati tugashidan oldin shu sertifikatni ishlab chiqarilgan server tomonidan ham bekor qilinishi mumkin. Sertifikatni tushunish uchun uni pasport bilan solishtirishimiz mumkin. Har bir sertifikatda ham, pasportda ham uni egasi haqida ma'lumot bo'ladi. Ya'ni ismi sharifi, tug'ilgan yili va hokazo. Sertifikatda uni kim berganligi haqida ma'lumot bo'ladi. Pasportda ham uni qaysi shahardan berilganligi haqida ma'lumot bo'ladi. Pasportni ham, sertifikatni ham yaroqlilik muddati mavjud bo'ladi. Pasportni olishlik uchun pasport beruvchi idoraga shaxsingizni tasdiqlovchi boshqa hujjatlarni taqdim etasiz, masalan, metrika, 3x4 rasm va hokazo. Xuddi shunga o'xshab, sertifikatga ega bo'lishdan oldin ham serverdagi veb formada o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni kiritasiz. Pasportni yo'qotgan vaqtda uni egasiga yangi pasport berilib, eski pasport bekor qilinadi va u haqida ma'lumot bekor qilingan pasportlar bazasiga kiritib qo'yiladi. Agar eski bekor qilingan pasportni u kimga ko'rsatsak, u odam pasportni haqiqiy yoki bekor qilinganligini bilmaydi. Lekin agarda pasportimiz seriyasini va raqamini kompyuterdan bekor qilingan pasportlar bazasidan tekshirsagina uni bekor qilinganligini aniqlab oladi. Xuddi shu jarayonga o'xshab, sertifikatlarni ham bekor qilish mumkin. Hamda CA serverlarda bekor qilingan sertifikatlar ro'yxati mavjud bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, pasport bilan sertifikatlarning o'rtasida juda ko'p o'xshashliklar mavjud. CA ning asosiy vazifasi sertifikatlarni ishlab chiqarish va undan sertifikat olishni so'rayotgan shaxsning haqiqiyligini tasdiqlashdan iborat bo'ladi. Agar kimdir sertifikat olmoqchi bo'lsa, avval CA ga murojaat qiladi va o'zi haqidagi o'zini tasdiqlovchi boshqa ma'lumotlarni taqdim etadi. Shundan so'nggina CA server u shaxsga sertifikatni taqdim etishi mumkin. CA larni tashqi va ichki turdagilari mavjud. Ulardan qaysi birini ko'proq ishlatiladi degan savol kelib chiqadi. Ko'p hollarda tashqi Certificate Authority serverini ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Misol uchun bir korxona mavjud va uni o'z Certificate Authority serveri bor. Shu serverdan o'zimga sertifikatni olgan bo'lsam, bu sertifikat faqatgina shu tashkilotning ichida haqiqiylikni ta'minlaydi, chunki sertifikatni bergan server sertifikatlarni faqat shu tashkilotdagi kompyuter va foydalanuvchilarga tarqatadi. Bu sertifikatlar tashkilotdan tashqarida hech qanday kuchga ega bo'lmaydi.
Lekin sertifikatni tashqi serverdan olinsa, bu sertifikat bilan nafaqat tashkilotimiz, balki boshqa korxonalar bilan ham aloqa qilishda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Tashqi sertifikat avtoritet xizmatini bajaruvchi eng mashhur tashkilot bu VeriSign korxonasi. VeriSign sertifikat berishdan avval so'rovchining shaxsini, haqiqiylikni tasdiqlab olib, keyin sertifikatni beradi. Windows Server 2008 operatsion tizimida CE xizmatini bajaruvchi Active Directory Certificate Services xizmati mavjud. Active Directory Certificate Services to'rt xil ko'rinishda ishlashi mumkin. Ya'ni bular Enterprise Root, Enterprise Subordinate, Standalone Root va Standalone Subordinate turlari. Enterprise turidagi CE Server Active Directory xizmati bilan birgalikda ishlaydi. Standalone turdagi CE server esa o'zi alohida bo'ladi va Active Directory'ga bog'liqligi bo'lmaydi. Tarmoqda bir nechta CE'lar mavjud bo'lishi mumkin. Ularning tuzilishi iyerarxiya, ya'ni shajara shaklida bo'ladi. Root, ya'ni ildiz turdagi CE'lar shu shajarani eng yuqorisida joylashadi. Root CE'larda o'zi tomonidan imzolangan sertifikatlari bo'ladi. Bu sertifikat bilan CE'ning haqiqiy ildiz ekanligi aniqlanadi va bu sertifikat root CE'ga boshqa sertifikatlarni ishlab chiqarish huquqini beradi. Bu yerdagi offline degan so'zga hozircha e'tibor bermay turing. Demak, shajaraning keyingi pog'onasida bo'ysundirilgan, ya'ni subordinate CE'lar joylashadi. Bular ham CE hisoblanadi, lekin ular sertifikatlarni root CE'dan so'rab olishadi. Klientlar sertifikat olish uchun mana shu subordinate CE'larga murojaat qiladi. Shunda subordinate CE'lar root CE'ga sertifikat olishlik uchun so'rov yuboradi. Shu yerda nima uchun CE'larni root hamda subordinate'ga bo'lish kerak degan savol kelib chiqadi. Nima uchun klientlar sertifikatlarni aynan shu root CE'dan to'g'ridan-to'g'ri olishmaydi, balki orada bo'ysundirilgan CE'dan so'rab olishadi? Albatta, buni sertifikat olishlik uchun root CE'ga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishlik ham mumkin. Lekin bu holda xavfsizlik tomonidan katta kamchilik kelib chiqadi. Agar biron bir hacker root CE'ni zlomat qilsa, u root CE ishlab chiqargan barcha sertifikatlarni ham buzgan bo'ladi va bizni qiladigan ishimiz root CE'ni yana boshqatdan ko'tarib, klientlarga boshqa sertifikatlarni tarqatishimiz kerak bo'ladi. Lekin agarda mana bu CE server ishdan chiqsa, biz faqatgina mana shu CE'ga berilgan sertifikatni revoke, ya'ni bekor qilamiz va salom. Ya'ni bu CE'dan CE'lik huquqini olib qo'yamiz va shu bilan birga CE'ning oldingi tarqatgan barcha sertifikatlari ham o'z kuchini yo'qotadi. Bu holda biz hamma CE'larni boshqatdan ko'tarib o'tirmaymiz. Uning o'rniga shu CE'ga boshqa sertifikat berib qo'yamiz. Demak, shajaraning eng quyisida joylashgan ushbu CE serverlarga ataka ko'proq bo'ladi. Misol uchun hacker ushbu serverni buzdi deb faraz qilaylik. Faraz qilaylik, u hatto mana bu bo'ysundirilgan CE'ni ham buzdi. Lekin eng asosiy root CE serverni tarmoqdan uzib qo'yilsa, ya'ni offline'ga o'tkazib qo'ysak, hacker hech qachon uni buza olmaydi. Demak, CE infrastrukturasini ko'tarayotganimizda root CE'ni hamda subordinate CE'larni ko'tarib olib, ularga sertifikatlar bergandan so'ng root CE'ni tarmoqdan uzib tashlab, hatto uni seyfning ichiga qulflab berkitib tashlashimiz ham mumkin. Endi faraz qilaylik, hacker subordinate serverlarni ham buzdi. Bizni qiladigan ishimiz esa root CE'ni tarmoqqa ulaymiz va shu ikki subordinate CE'larni sertifikatlarini bekor qilamiz va u serverlarga boshqa sertifikatlar beramiz. Keyin albatta root CE'ni yana tarmoqdan uzib qo'yamiz. Shundan keyin subordinate CE serverimiz uni ostidagi CE'larga yana qaytadan sertifikat beradi. Uni ostidagi CE serverlar esa klientlarga sertifikatlarni yana qaytadan tarqatishadi. CE'larni shajara ko'rinishida bo'lish ma'nosi ana shundan iborat. Sertifikatlarni olishni ikki xil yo'li bor. Avtomatik tarzda olish va web interfeysi orqali olish. Sertifikatni avtomatik tarzda olish
after enrollment deyiladi. Ya'ni faqatgina korxonaning ichki tarmoqlarida ishlatilishi mumkin. Web enrollment foydalanuvchiga web sahifa orqali sertifikatni olish uchun maxsus so'rov yuborish imkonini beradi. Bunda foydalanuvchi so'rov yuborish sahifasida sertifikat olishlik uchun kerak bo'ladigan ma'lumotlarni kiritib, sertifikat olish uchun so'rov beradi. Certificate revocation list, ya'ni CRL bu bekor qilingan sertifikatlar ro'yxati hisoblanadi. Sertifikatni xohlagan vaqtda bekor qilish mumkin. Har safar sertifikat ishlatilganda bu sertifikat bekor qilingan sertifikatlar ro'yxati bilan tekshiriladi. Windows Server 2008 operatsion tizimida Online Responder degan yangi xizmat kiritilgan. Online Responder sertifikatni tekshirish jarayonini qulaylashtirib beradi. Windows'ning avvalgi versiyalarida client sertifikatni yaroqliligini tekshirish uchun serverdagi butun boshli CRL, ya'ni bekor qilingan sertifikatlar ro'yxatini yuklab olishi kerak bo'lgan edi. Katta korxonalarda bu ro'yxat juda katta bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Demak, CRL'ni yuklab olishga qo'shimcha vaqt va trafik sarflanadi. Online responder esa faqatgina o'sha tekshirilayotgan sertifikatni yaroqliligini aniqlab beradi. Keling, endi amaliy mashg'ulotga o'tamiz. Bugungi mashg'ulotimiz uchun VDDC01 serverimizdan foydalanamiz. Serverda Enterprise Root CA xizmatini ko'taramiz. Demak, server menejerdan roles bo'limiga o'tamiz. Add roles ni bosamiz. Next. Bu yerdan Active Directory Certificate Services'ni belgilaymiz. Yana Next'ni bosamiz. Yana Next. Bu yerda CA serverini yuklash mumkin bo'lgan xizmatlari ro'yxati keltirilgan. Certificate Authority Web Enrollment sertifikatlarni so'rovi uchun ishlatiladigan web sahifa hisoblanadi. Uni belgilab qo'ysak, web enrollmentni ko'tarish uchun serverga web server, ya'ni IIS xizmatini yuklash kerakligini ko'rib turibmiz. Albatta, ularni ham yuklaymiz. Mana bu tugmachani bosib, bu yerda online responderni ham belgilab qo'yamiz. Network device enrollment xizmati har xil tarmoq qurilmalariga sertifikat berishni amalga oshiradi. Buni yuklamaymiz. Next ni bosamiz. Endi CA serverimizni qanday turda bo'lishi kerakligini belgilaymiz. Ya'ni enterprise yoki standalone. Boya aytib o'tganimdek, enterprise turdagi CA'lar Active Directory bilan hamkorlikda ishlaydi va foydalanuvchilarning sertifikatlari Active Directory ma'lumotlar bazasida saqlanadi. Bu yerda enterprise'ni qoldirib, next'ni bosamiz. Endi CA'mizni root yoki subordinate turini belgilaymiz. Bu Certificate Authority serverimiz tarmoqda eng birinchi server bo'lganligi uchun root CA'ni qoldirib, next'ni bosamiz. Bu qadamda CA serverini shaxsiy kaliti belgilanadi. Agarda bu server avval ham CA server vazifasini bajargan va uni shaxsiy kaliti biron bir joyda saqlab qo'yilgan bo'lganida, use existing key'ni belgilab, o'sha kalitni ko'rsatib yuborishimiz mumkin bo'lardi. Lekin biz hozir yangi CA ko'taryapmiz. Shuning uchun bizga yangi shaxsiy kalit kerak bo'ladi. Ushbu birinchi opsiyani qoldirib, next'ni bosamiz. Bu qadamda CA'ni shaxsiy kaliti bo'lmuş sertifikatni yasashda qanday turdagi kriptografiya usullaridan foydalanish belgilanadi. Ya'ni kalitning uzunligi, kriptografiya algoritmlari va shunga o'xshash sozlashlar keltirilgan. Hammasini shundayligicha qoldirib, next'ni bosamiz. Bu yerda CA serverimizga nom berishimiz lozim. Bu nom shu CA tarqatadigan barcha sertifikatlarda ham mavjud bo'ladi. Keling, nomni o'zgartiramiz. Virtual Dars Ildiz CA deb nomlaymiz. Next'ni bosamiz. Endi serverning o'zini sertifikatini yaroqlilik muddati belgilanadi.
Hozircha 5 yil turibdi. Shuni qoldirib next ni bosamiz. Ularni ham o'zgartirmasdan next ni bosamiz. Bu yerda ham next ni bosamiz. Bu qadamda IIS web serverini qanday qo'shimcha xizmatlarni yuklashimizni tanlashimiz mumkin. Next ni bosamiz. Va C hamda IIS xizmatlarini ko'tarish uchun ushbu install tugmasini bosamiz. Yuklash jarayonini biroz kutishga to'g'ri keladi. Mana ikkala rol ham yuklandi. Close ni bosamiz. Server managerini ham yopamiz. Endi administrative tools. Va bu yerdan Certificate Authority asnaskasini ochamiz. Bu konsol orqali CI xizmati boshqariladi. Buton ekranini ochamiz. Ushbu yashil belgi CI serverimiz ishlab turganligini bildiradi. Serverni ochamiz. Bu yerda har xil bo'limlarni ko'rib turibmiz. Issue certificates bo'limida berilgan, ya'ni server tomonidan tarqatilgan sertifikatlar, revoked certificates server tomonidan bekor qilingan sertifikatlar saqlanadi. Pending requests web sahifasi orqali sertifikat olish uchun kelgan so'rovlar saqlanadi. Bu so'rovga ijobiy yoki salbiy javob berishni, ya'ni sertifikatni bekor qilish yoki qilmaslikni administrator hal qiladi. Certificate templates bo'limida sertifikatlarni shablonlari saqlanadi. Bu yerda har xil turdagi shablonlar mavjud. Mana foydalanuvchilar sertifikati, basic EFS sertifikati yordamida fayllarni shifrlashni EFS orqali amalga oshirish mumkin. Foydalanuvchi sertifikati yordamida EFS hamda xavfsiz email pochtadan foydalanish hamda klientlardan autentifikatsiyasi uchun foydalanish mumkin. Kompyuter turidagi sertifikatlardan kompyuterlarni autentifikatsiya qilishda va IPsec xizmatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu shablonlar sertifikatlarni avtomatik tarzda egallashda ishlatiladi. CI'dagi ushbu sertifikat shablonlarini boshqarish uchun boshqa konsol ishlatiladi. Demak, MMC'ni ochamiz. Failni bosamiz va Add Remove Snapping'ni tanlab. Certificate Template'ni tanlaymiz. Uni konsolimizga qo'shamiz. Konsolni ochamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'p turdagi sertifikat shablonlari mavjud. Endi qaysi sertifikatlar avtomatik tarzda tarqatilishini belgilash uchun, misol uchun bu shablonning xossalarini ochsak, properties security bo'limiga o'tamiz. Bu yerda esa auto enrollment yo'q ekan. Boshqa sertifikatni ko'ramiz. Keling mana bu sertifikat xossalarini ko'raylik. Security bo'limiga o'tamiz. Kerakli foydalanuvchiga ushbu auto enrollment tugmachasini belgilab qo'ysak, bu sertifikat domenda avtomatik tarzda tarqatilishi so'zlab qo'yilgan bo'ladi. Cancelni bosamiz. Keling endi IIS konsolini ham ko'rib chiqamiz. Administrative tools. Internet Information Services Manager konsolini ochamiz. Serverimizni ochamiz. Sites bo'limini ochamiz. Default website. Uni ham ochsak, bu yerda cert serv deb nomlangan virtual direktoriyani ko'rib turibmiz.
web enrollment uchun aynan mana shu CertiServ virtual direktoriyasi ishlatiladi. OCSP esa online responder uchun ishlatiladi. Demak, endi browser orqali ushbu CertiServ bo'limiga kirsak, aynan o'sha CA serverdan sertifikatni web enrollment orqali zapros beruvchi bo'lim ochiladi. Keling, endi browserni ochamiz. Va serverimizga kiramiz. CertiServ bo'limiga. Bu yerda asosan mana bu 3 ta link ishlatiladi. Birinchi link request a certificate yangi sertifikat uchun zapros berish uchun ishlatiladi. Ikkinchisi zapros berilgan sertifikatni holatini ko'rish uchun ishlatiladi. Va uchinchisi CA serverni o'zini sertifikatini yuklab olish uchun yoki zanjirdagi CA serverlarni barchasini, ya'ni shajaradagi barcha CA serverlarni sertifikatlarini yuklash uchun yoki bekor qilingan sertifikatlar ro'yxati, ya'ni CRL'ni yuklash uchun ishlatiladi. Hozir birinchi linkni tekshirib ko'ramiz. Demak, bu yerda 2 xil user certificate va advanced certificate request. Uni bosamiz. Va mana bu birinchi linkni bosamiz. ActiveX ni ishlatish uchun yes ni bosamiz. Bu yerda sertifikatlarning shablonlari kiritilgan. Ya'ni mana shu shablonlardagi sertifikatni zapros qilishimiz mumkin. Web server shablonini tanlaymiz. Bu yerda mana shu shablonga tegishli bo'lgan barcha ma'lumotlar to'ldiriladi. Keling, ularni to'ldirib chiqamiz. Bu yerda kalitga bog'liq bo'lgan sozlashlar, uning uzunligi va boshqa ma'lumotlar to'ldiriladi. Kalitni algoritmi. Zaprosni yuborish uchun submitni bosamiz. Ushbu ogohlantirish oynasida yes ni bosamiz. Ana bizning zapros serverga yuborilib, server unga avtomatik tarzda ruxsat berdi. Endi xohlasak sertifikatni kompyuterga yuklab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Install the certificate ni bossak, ogohlantirish oynasida yes ni bosamiz. Va ushbu sertifikat kompyuterga sertifikatlar bo'limiga yuklab qo'yiladi. Uni ko'rish uchun, ya'ni kompyuterdagi sertifikatlarni ko'rish uchun MMC konsolidan foydalanamiz. Add remove snapping. Va ushbu sertifikat ishlatiladi. Bu yerda 3 xil akkauntni sertifikatlarini ko'rsatish mumkin. Foydalanuvchining sertifikatlari, xizmatni sertifikatlari va kompyuterni sertifikatlari. Keling, shu birinchisini ko'rib ko'ramiz. Kompyuterni qo'shamiz. Local computer. OK. Va ushbu konsolimizga 2 ta akkauntni sertifikatlarini qo'shdik. Current user hozirgi foydalanuvchining sertifikatlari. Personal certificates bo'limida foydalanuvchining sertifikatlari saqlanadi. Mana hozirgina biz zapros bergan sertifikat yuklangan holda turibdi. Ya'ni issued to degani ushbu sertifikat berilgan shaxsning nomi, issued by degan joyda sertifikatni bergan CA serverning nomi, expiration date sertifikatning yaroqlilik muddati, intended purpose joyda ushbu sertifikat nima uchun qo'llanilishi
keltiriladi. Ya'ni bizning sertifikat serverni autentifikatsiya qilish uchun ishlatilar ekan. Encrypting file system bu sertifikat EFS uchun ishlatiladi. Keling, bu sertifikatni ko'raylik. Ko'rib turganimizdek, bu 4 xil ishni bajarish mumkin bu sertifikat. Va certification pass joyida sertifikat serverdan boshlab ushbu server belgilangungacha bo'lgan shajara ko'rsatilmoqda. Hozir bizning tarmoqda bittagina sertifikat authority server bo'lgani uchun uni ko'rib turibmiz. View certificate'ni bossak, serverning o'zini sertifikatini ko'ryapmiz. Bu yerda yana bir narsa bor. Trusted root certification authority joyida sertifikatlarni tarqatuvchi CA serverlarni sertifikatlari keltirilgan. Ya'ni ushbu kompyuter mana shu CA serverlarga ishonadi. Mana shu ro'yxatda keltirilgan CA serverlarni ishlab chiqargan sertifikatlari ishonchli hisoblanadi. Ko'rib turganimizdek, bu yerda Microsoftning o'zining serverlari ham mavjud. Va mana o'zimizni ko'targan sertifikat authority serverimizning sertifikatlari ham shu yerda turibdi. Enterprise Trust bu domenimizni ishonadigan CA serverlari, intermediate sertifikatlar, boya aytib o'tgan VeriSign kompaniyasining sertifikati ham mavjud. Krail bu yerda bekor qilingan sertifikatlar ro'yxati. Keling yana CA konsoliga qaytamiz va issued sertifikatni ko'rsak. Mana boya test deb nomlangan web serverga mo'ljallangan sertifikatni berilganligini ko'rib turibmiz. Mana barcha uni ma'lumotlari ham shu yerda keltirilgan. Bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.